Yana 4 xonali uy sizga taklif qilmoqchiman. Manzili Yunusobod 12-kvartal, Lenin metro Turkiston stansiyani oldida joylashgan uyimiz. Xo'p, bu uyimiz 4-qavatda joylashgan 9 qavatli binosida. Общий maydonimiz esa 96 kvadrat metr. Narxiga keladigan bo'lsa 98 ming yaxshi dollar. Bu boshlang'ich narx. Albatta, sunnatli kelishiladigan joylari bor. Pulingiz yetmayotgan bo'lsa, ipoteka bank orqali ham shu uyni siz xarid qila olasiz. Telefon raqamini har doim deb sanada, aloqaga chiqasiz, birgalikda uyga ko'rib chiqamiz. Qarang. Asosiy podyezddan kirish eshigimiz, bu yog'imizda bizda kattagina prixoj, stroyni prixoj mebel. Mebel texnikani joyida egalari bilan kelishib olasiz. Keling, chap tarafdan boshlaymiz. Birinchi xonamiz bu spalniy bo'ladi. Remontlarimiz top-toza, ozoda, faizli uy. Tayyor kirib yashaydigan uyimiz. Keling, bu yog'imiz esa bizda ikkinchi xonamiz. Как spalniy bu yog'dan foydalansangiz bo'ladi. Bu planirovkada xonalari hammasi anchagina kattaroq bo'ladi. Hop, bu yog'imiz. Uchinchi xona va yo'lanishimizda bizda sanuzellarimiz ham mavjud. Kafellar ham yaxshi holatda turibdi. Bu bizda shu 3-xonamiz bor, old-orqa reshotkalarimiz bor. Bu yog'imizda sanuzel, kafelari zo'r holatda turibdi. Hop, 4-xonamizga keling. Bu planirovkalarda zali eniga anchagina keng bo'ladi. 3,5-370, salkam 4 metr eniga bo'ladi, uzunasiga 5,5 metr uzunligi. Avoylari zo'r, patolog rangli, laminat, hammasi cho'tka idealniy turibdi. Hop, bu yog'imiz oldin eski oshxonaning o'rni bo'lgan, oshxona balkonga ko'chirilgan. Bu yog'imiz uzunasiga polni stroyli mebel bilan yasatilgan. Bu yog'imiz esa bizda balkonimiz. Kirishimiz bilan o'ng tarafimiz ovqat tayyorlaydigan zona va chap taraf ovqat yeydigan zona. Tapchanli qilingan, shkaflar yasatilgan, o'rtaga kichkinagina televizordan kichkina zo'r joylashib qoldi. 98 mingga shu yer siz xarid qila olasiz. Narx 98 ming, boshlang'ich narx. Pulingiz yetmayotgan bo'lsa, ipoteka bank orqali ham shu yer siz xarid qila olasiz. Aloqaga chiqasiz.